yomon. Tamojna portlab ketdi. Bilmayman nima sabab. Hozir bu azgina tushgani olov mashindan mashutgacha bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bu video Sergeli tumanidagi yashovchi fuqarolarga tegishli. Videoni yaqiningizga jo'natib qo'yasizlar. Xabaringiz bor, Sergelida juda ham katta portlash sodir bo'ldi. Shu holat yuzasidan yordam berish ishlari olib borilmoqda. 1205 qisqa raqamlariga telefon qilib, Sergeli tumanidagi yashovchi zarar ko'rgan xonadonlar, mol-mulkiga zarar yetgan xonadonlar 1205 qisqa raqamlariga telefon qilib yordam so'rashlari mumkin. Navbatma-navbat yordam berilyapti. Hozir ishlar olib borilmoqda. Videoni yaqiningizga jo'natib qo'yasizlar, foydasi tegadi degan umiddamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.